sanatoriyaga ham borib turish kerak, odam o'zini bir profilaktika qilib turish kerak. Man haligi Surxondaryoda Omonxona degan sanatoriya bor ekan, bordim o'sha yerga. Dahshat sanatoriya ekan. Sir. Lichenie pichenie yo'q. Borganmisizlar shunaqa borganlar bormi? Umuman lichenie qilmasa ekan. Shu muzlagan suvni ichib g'or tagiga kirib yotaverar ekan. Murosizday suv chiqar ekan, shu shipobaq suv ekan. Doktor aytayapti, ichyapsizmi dedi, ichyapman dedim. Qancha ichyapsiz? Kechgacha bir 3 litr ichyapman doktor. Desam, yo'q, kam 9 litr iching dedi. Aytdim, molmami sizga 9 litr suv ichib? Molam bir paqir suv ichadi 9 litr. Desam, ichavering foydasi bor dedi. Suvni ichavorar ekansiz, mazza qilib yuraverar ekansiz. Omonxona, suvni ham sotadi aptekada, ko'rgansizlar. To'g'rimi? Lekin bitta litseniyasi bor ekan. Dahshat. O'sha tog'ni g'orni ichidan chiqayotgan muzday suvni tasavvur qilyapsizlar, bunaqa muzday suv emas o'zimizdan, vodoprovoddan chiqadigan. U suv bor-ku, mana hozir sizlarga tushuntirib beraman. Muzday. Tasavvur qilyapsizlarmi? Man sal iloroq aytyapman sizdan shomollab qolmasin deb. U o'zi suvni katta vannaga to'ldirib, o'shanga yotasan dedi hamshira. Haligi suvga barmog'imni tiqdim, sochim tikka bo'lib ketdi. Mana aytdim, sal isit beringlar buni dedim. Sen hamshira ham isitmaydi, hamma shuna yotasiz, ham shuna yotasiz. Yoting. Uni sekin tog'ranchiga tushdim. Suvdan olib badanimni massajlayapman. Odamni o'zi sovqotadigan joylari bor. O'sha yerlarga suv uryapman olib. Yo'q emas ovqatida. Quyosh ko'rmaganda. Tursam hamshira nima qilyapsiz deydi. Ay, suvga moslashyapman. Sen vaqt bormi? 50 ta odam qarab turdi. Yoting birdan, yoting. Aytdi, bunga birdan yotib bo'lmaydi dedim. Desam, o'g'il balamiz birdan yotib oling bilmaydi. Birdan yotib oling. Dedi, hamshirani gapiga kirib, shalap etib yotib oldim vannaga. Vannaga kirgandan tilim orqaga ketib qoldi, yak. Mana shu yerda suv ak. Ajak tik tik. Vaq vaq vaq. Qal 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 qal. Sen hamshira qaltiramang bo'lmasa foydasi bo'lmaydi. Aytdi qarab qaltiramang bo'lsa sovuq ekan-ku bu. Bo'ldimi turaveraymi turaveraymi? Sen jim yoting qirimda yotasiz hozir mashinada. Hozir qizdiradi, hozir qizdiradi. 40 minut yotar ekan qarang. Yonimda bir 80 dan oshgan otaxon tushyapti vannaga. Har bitta nimada ikkitadan vanna bor ekan-da. Otaxonni vannaga tushib ko'rsatdi kinoda. Bu oyog'ini ham ko'tarmasa o'zi ko'tarilmas ekan. Qani mach. Yo'p, mayas. Mayap. Ha. Hamshira ham otaxonga qarab yot desa, otaxon yoshi katta, birdan yotib ololmaydi-ku. Vannaning ikkita qirg'og'ini ushlab olgan otaxon. Sekin suv ichiga kirib ketyapti. Ha. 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 Ay. Voy, oyog'i toyib ketdi. Shalap etib yotdi. Mashinagacha suv ay, astagfirullah, astagfirullah. Baniya shifo. Orasida mabodoga la ilaha illalloh. Mabodo suvda ketib qolsam deyapti.
Otaxon vannada yotibdi, soqolini suv tepasida suzibdi mana shunaqasi. Soqol ham uncha-munchaga cho'kmas ekan ey. Bizdanki uyib sekin cho'kib qoldi. Vannadan turganingizdagi artinmang der ekan, shunday keting der ekan. Ha, hul badanga kiyimni kiyib gulbadan bo'lib ketaverar ekan. Otaxon shunday vannadan turdi, yarim soat suv oqib turdi soqolidan. Tashqariga chiqsam, soqolini yuvib olgan, yotib qo'yibdi. Qarang, omonxona suvi, mana aptekada ham bor. Haqiqatda shifo bog'shagan. Men o'zim ko'rdim, chaqaloqlarni tiqyapti muzday vannaga. Kichkina-kichkina chaqaloqlar, hamshira quloqdan shuv olgan. Ana, ana. Mana, mana, mana. Ay, to, shamollaydi opa, desam, shamollamaydi, shifo bog'shi, mana, ana. Hatto oyoq poyoqdan shuyang desam, qo'lim soqatyapti, aralash olmay hamma narsa. Yana bitta sanatoriyani aytishdi. Bordim, yaxshi ham pul to'lab qo'ymabman Xudoning mehribonligi. To'xta dedim, bitta sharoitini ko'ray dedim. O'sha boshqa sanatoriya, buni hozir bilib olasizlar qayerdaligini. Sanatoriyanimda hovlisiga chiqsam, daraxt tagida bir skelet o'tiribdi. Mana aytdim, doktorlar qurtkani qo'ygan bo'lsa kerak. Dedim, bunda e'tibor berib qarasam, boyagi skelet tirik odam ekan. Telefonda gaplashyapti birov bilan. O'zib ketgan. Tizzalari mana yoqqa chiqib, chiqaroqlari mana chiqib. Ko'zi katta-katta beti ichiga otdi, ana qaydi. Shu suvay bilan teri qolgan hali. Sekin yoniga bordim, assalomu alaykum aka. Assalomu alaykum, assalom. Uzr, men tura olmayman, boshim aylanib ketyapti. Yo aka, bemalol o'tiring. Mashinada turib deyapsizmi aka? Sen ha şu yette yatıp biz. Şu yette yatıp biz bana. Ne çıkın mı oldu ki genzge? Sen 9 gün oldu. Yerdeki kete mahu da kalırsa. 16 saat kaldı böyle. Mette bitti şeraitleri yakışık ama ki. Hem şerait zor. Hem mi yok şerait? Mazza. Hatto bitta ovqatlari ham yaxshi ekanmi? Sen bitta nom bersang aytaman dedi. Keyin bilsam ochlik bilan davolaydigan sanatoriya ekan u. Eshitganmisizlar shunaqasini? Xo'p, bag'im ochlik bilan davolab bo'ladimi? Ha, 3 kun och qolgan odam o'zi keladi doktorning oldiga. Doktor, men yaxshi bo'lib ketdim. Pasportim bersa sekin qaytaman men. Ha, to'xtang, tekshiraylik desa, yo, tekshirish shart emas. Zo'rman men. Allohning shuncha noz ne'matiga noshukrlik yurgan ekanmiz. Bizdan baxtli odam yo'q ekan bu dunyoda. Ha, 10 kunga to'laganim 3 kun yotdim, 7 kuniga roziman. Pasportim bersiz bu. Pasport ola choyxonaga telefon qilasiz. 8 kilo och damlab turinglar. Necha kishi bir o'zimman ortiqcha odam kerakman. Masalan-da, shuning uchun nima deydi, odam ovqat bilan tirik, ovqat kuch bo'ladi, qon bo'ladi, mador bo'ladi insonga, to'g'rimi? Ilohim, haqiqatda shukr qilishimiz kerak. Odam qachon shukr qiladi? O'sha narsani yo'qotganda shukr qiladi. Biz esa yo'qotmasdan oldin shukr qilishni o'rganaylik. Har narsani yo'qotmasdan qadriga yetishni o'rganaylik. Shu qatorida sog'ligimizni ham sog' paytimizda qadriga yetaylik. Men yolg'iz kelmaganman, shogirdimni ham olib kelganman. Men o'zim she'riyatni muxlisiman, adabiyotni, she'riyatni yaxshi ko'raman. She'riyat muxlislari bo'lsa kerak kichilarda. Ha, bormi? Buyuk shoirimiz Ali Erkin Vohidovni bir satrlari bor. E'tibor berib tursangiz, shu she'r juda yoqadi menga. Har bitta so'zini bosh harfi q harfidan boshlangan. Erkin Vohidov ijodi. Qaro qoshing, qalam qoshing, qiyiq qayirma qoshing qiz, qilur qatlimga qas qilich qayrab qotil qaroshing qiz, qafasda qalb qushin qiynab qanot qoqmoqqa qo'ymaysan, qarab qo'ygil qiyo, qalbimni qizdirsin quyoshing qiz degan.
Ustaz şairler, büyük şairler ötken elbette bizi yurtumuzda. Mene şu Erkin Vahidov'un matmusasını hemen yaş görüyordu. Matmusanı tutarı, matmusanı kalpağı, tuyge vardı matmusa. Matmusanı üylenişi degen bir çıraylı şiir var. Şuna icazet verseyler, mene şagırtım Diyarcan Fahriyip sizlere icrakı verse. Merhaba, Diyarcan Fahriyip. Karsıyla bulsun. Diyarcan yakında bana estrada sirkeleşge okuşge kabul kılındı, o student oldu, talebe oldu. Tebrikler koyduyla buladı. O şey, Ali, bilim yurtiga kiriş için şu şiirini okuyen. Matmusa'nın üylenişi, Erkin Vahidi, merhamet, bir geliydi, işlemiz. Nasıl kızı kılıyken? Merhamet Diyarcan. Safar kıldı Matmusa, oğlistegi şakarga. Ulu şakarda yoluktu. Bir hur pari paykarga bo'ydoq edi Matmusa uzoq turmay o'ylanib qishlog'iga qaytdi u ul sanamga uylanib hech gap emas baxt kelsa aytar omad deb buni 3 oy o'tmay jononing yaqinlashdi oy kuni hamma hayron hamma lol biz 1 yilcha kutardik abu Matmusaning xotini chiqib qoldi-ku udarnik Ne eken deyip şaşılıp zardarlıkının bu sürün. Kapıp geldi suhbetge, danış gazet muhbirin. Biz ham çetteymezmiz, biz ham şerik mehnetge. Deyip tırcayıp Matmusa koşuladı suratge. Ertesige bu haber tarqap ketti har yokka. Sarlavka ham çıraylik. İlgar örnek kışlakka. Hat yoklar erlerden, taşabbusunu kollaymız. Xotinlarni tajriba almashga yo'llaymiz. Alvon-alvon shiorlar paydo bo'lar har yoqdan. Yangilikka katta yo'l 9 oyni 3 oyda. Hayratlardan kekkayib yayrab yurar Matmusa. Biz undoq, biz bundoq deb sayrab yurar Matmusa. Alqissa shu ba'zida shunday bo'lib qoladi. Birov qilib mehnatni Burov obro oladi. Diyarjon Fahriyev, chiroyli ta'zim qilamiz birgalikda. Sog' bo'linglar, hech qachon yuzingizdan kulgu tabassum varmasin.